Assalomu alaykum barcha-barchaga chorva olami obunachilari hamda mana bunday bo'g'oz ishqibozlari. Mana bugun sizlarga Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani har doimgidek o'zimizni xonadondan sizlar uchun bo'g'oz mollarini chiqarishlikda davom etyapmiz. Hafta kuniga seshanba 2026-yil 7-iyul. Kimga sifati biz bergan ma'lumot yoqsa 95 li 059 33 36 ga aloqaga chiqaverasizlar. Kallalarni ham qarang, shoxlari ham juda kelgan molli. Akalar, birinchi qoringa 4 oylik bo'g'oz, bo'g'ozligiga garantiya, o'zinglar tekshirilgan, syomkalarigacha bor. Xohlagan odam o'zi uchun tekshirdiraman desa, behijolat yana tekshirtirgizib olaveradi. Mana tutaylarni ham qarang akalar, mana tutaylarni ham, mana oq tutayda, oq yelin to'rttasi to'rt joyda. Hamma joyi kelishgan narsa. Akalar, bo'ylari 1.17, birinchi qoringa, kuragi chiqmagan, hali o'sadi. Dastlabki vodiy bo'ylab бесплатный har doimgidek vohalarga kelishamiz. Narxi zo'r akalar. 23 million 500 ming so'm, ozgina kami xayriga o'tib beraman. Kimga yoqsa aloqaga chiqaverasizlar. Ozgina zakalatini tashlaysiz, qolgan pulni mol borganda sanab beraverasiz. 4 oylik bo'g'ozligiga garantiya, bo'yi 1.17 akalar, kuragi chiqmagan. Yeb ichishiga, tanijoni sog'ligiga ham garantiya. Sinovdan o'tdi akalar. Hamma joyi zo'r. Aloqaga chiqing. 23 million 500 ming so'm, ozgina kamini qilib beraman.